qo'y boqish sunnat akalar, qo'yda baraka bor. Endi uy sharoitida shahar joyida ham qo'y boqsangiz bo'ladi. Qo'y boqish oson, hidi chiqmaydi, kasal bo'lmaydi. Usti yopiq, usti ochiq har xil turdagi qo'yxonalarda ishlab chiqarish sexiga kelganmiz. Bundan tashqari tovuqqa kataylar, qo'yga usti yopiq, ochiq har xil holatdagi qo'yxonalarni birma-bir obzorini qilib beramiz. Xudo akamizdan to'liq ma'lumotni olib, videoni oxirigacha ko'rib, yana like bosib tursangiz, arzon narxlarda chiroyli qilib videosini qilib beramiz akalar. Bironaga charchamayapsizlar aka. Assalomu alaykum aka, joningiz sog', charchamayapsizlar. Rahmat aka. Assalomu alaykum, tinchliklar aka. Charchab olmayapsizmi aka? Sekin rahmat. Aka qo'yxonalarimizni birma-bir ma'lumotni berasiz endi. Chiroyli qilib yoritib beramiz. Qo'limizdan kelgancha aka. Xohlasa. Xo'p, mashina boshlayveramizmi aka? Mashina boshlayib bir boshdan. Xo'p. Bu hozir yangilik qilganmiz aka. Hali qishga qo'y boquvchilar uchun aka asosan bemalol tomli qilganmizki, bu yonboshlarni o'raladigan qildik. Hali qishdan sovuq fasllarda ham bemalol boqsa bo'ladigan holatda. Ochiq joyda ham mashq holatda turaveradi. Bu narsani yozda agar isib ketadigan bo'lsa, olib qo'ysa bo'ladi. Qishda mana shunaqangi atrofini qilib to'sib turib, mana iplarni qo'yib qo'yganmiz. Mana shunaqa narsalar baylab, xudo xohlasa cho'tka qilib, hozir bu shunchaki ilib qo'yganmiz. Cho'tka qilib baylansa, ko'rinishiga shu holatda qishda shunaqa qilib oqib, yozda yechib tashlayverar ekansizlar aka. Xudo xohlasa, ha, yechiladigan variant. Ay kerak bo'lmasa, aytda aka yonboshiga o'rab qo'ysa ham bo'ladi. Bunday hali taklab turib, tepaga baylab qo'ysa ham bo'ladi. Bu yonboshini aka mana plashotka material aka, suv o'tkazmaydigan. Bu ichki taraflari palos bo'ladi aka. Xudo xohlasa, hali issiq sovuqda, hali ichkaridan issiq tashqariga, tashqaridan issiqni ichkariga o'tkazmaslik uchun qilingan. Nechta qo'yga mo'ljallangan aka? Mashlarimiz aka 4 ta 5 taga mo'ljallangan aka. To'sig'ini olib qo'ysa 5 ta qo'y, to'sig'i turgan holatda 2 tadan 4 ta qo'y ketaveradi aka. Xo'p, nimalar ishlatilgan aka bu qo'yxona? Materiali aka asosan yangi material ishlaydi, konteyner ishlaydi, ugonli ishlaydi. Ayoqlariga aka, xudo xolasa, oxirlari mana shunaqa oxirlari konteyner bo'ladi aka. Xudo xolasa, pol taxtalari sasna aka. Bir gideda bir 70-60% material yangi material bo'ladi aka. Qolgan joylari mana bunaqa joylari konteyner bo'ladi. Bu yonboshli materiali konteyner bo'ladi, reshetkasini. Ko'p joyi qolgan joylari yangi profillardan yasalgan narsa aka. Ko'rinish shunaqa aka, o'sha ozgina ishlagan joylari urinib ketmagan aka. Ha, o'sha imkon qadar chiroyli sifatli chiqish uchun mana shunaqa ko'proq yangi material ishlatyapmiz. Oldin taraflarni, korpuslarni imkon qadar aka. Xo'p, aka, narxi nechi pul? Narxi xudo xolasa mana shu holatda 5 millionga chiqyapti. 5 millionga chiqyapti. Ha, pol taxtalar ishlatilgan. Pol taxtalari sasna aka, xudo xolasa. Qalinligi 3 sm ga, eni 9 sm bo'ladi aka. Shurupda qatirib chiqilgan, hali xohlagan paytda alishtirsa bo'ladi aka. Xo'p, bundan keyingisi qaysi bor aka? Biz obunachilarga xudo xolasa olishadi aka, yaxshi narsa tavsiya qilaverasiz. O'zi narxlarini arzonroq qilib berasiz aka. Ko'proq hadovoy razmerlari aka, mana shunaqangi oxiri kattalar, shunaqalar hammaga yoqayotgan razmerlar aka, mana shu. Oxiri hali galalarni qo'yiladi, bitta soladi, misol yoshi erta bahorda qo'ziladi. Kuzda alishtirib turib, yana qo'ziladi, davomiga solib qo'yaveradi aka. Bu nechtalik aka? Mashlarimiz aka 8 ta 10 ta qo'yga moslangan variantidan aka. Hop, 5 ta 5 tadan ikki tomonda turaveradi. Aha, shunaqa. 5 ta 5 tadan ikkita tomonda. Mana bunaqa qilib ikki tomondan solib beraveradi. Aka qochib turasiz. Yo'qsa chekirmoni. Xudo xolasa. Mana keyin pol taxtalar sasnadan qalin bo'lgan ekan. Oralari ham o'sha axlat tushga tushishi chiroyli holatda qilib qo'yishgan ekan. O'ttalari olinadi aka. Ha, mana bu sho'tkalarni olib qo'ysak bo'ladi aka. Mabodo zaril bo'lmasa olib qo'yamiz. Sog'liq qo'y boqamiz desa ham o'ttasini olib berib, 8 dan qo'yib olsa bo'lar ekan. Qo'yib olsa bo'laveradi aka. Buni razmeri nechaga necha aka? 4 ga 1,5 metrli aka. 4 ga 1,5. Ha, yig'ilib sochiladigan 4 ga 1,5. Narxi mana shu holatda 4 million 800 mingga chiqyapti aka. Dastavkasi aka? Dastavkasi kelishamiz aka. Kelishiladi. Xo'p, bundan keyingisi bularimiz 360 ga 1,5, 2 tadan 6 ta qo'yga jub boqaman degan akalarimiz, xudo xolasa yig'ilib sochiladigan variantidan aka. Betlarda reshetkasi bo'ladi, hozir olib qo'yilgan. Ha, 3 ga bo'linadi. Ha, 3 ga bo'linadi. Mana 3 ta oxir, 3 ta eshik, 3 ga bo'linadi. Mana eshik, suvga joy, eshigi 3 ga bo'linadi. Xo'p, bu 6 talikmi hisobda? Ha, 6 talik bo'lar ham aka. Ya'ni gala boqilsa 8 tasi bo'ladi. Ha, to'siq bo'lmasa mana shu holatdagi 8 taga to'ladi. To'sig'i turgan holatda 2 tadan 6 ta aka. Narxi necha pul aka? 4 million 700 ming aka. Tushib berasiz? Kelishamiz, telefon qilasan aka. Xudo xolasa. Xo'p, bunisi qanaqa variant aka? Bularimiz ham hozir 4 metrga 1,5 metrlikda tom qilingan variant. Ha, bunda tomi bor. Ha, aytgan tomlari 10 edi. Xudo xolasa bolalar yasashyapti, nari yoqda. Tom 10 edi. Mana shu holatda bularimiz tomli holatda 5 million 600 mingga chiqadi. Mana shu tomli bo'ladi. Tomi mana shu holatda yopiladi aka.
bitta ko'rsatib Ha, yuborsangiz. xullas shu qo'yxona tomi bor, mana bu holatda yopiladi. Shumkami yoki? Ha, tepasida falgasi bo'ladi aka. Issiq sovuq o'tmasligi uchun 5 ta falga bo'ladi. Tepada issiqda pastga urmasligi uchun qilingan. Xo'p, buni narxi 5 million. 5 million 600 ming. 5 million 600 ming. Akalar telefon qilib so'rarasizlar, tushib beradilar. Talash qilib. aka. Mavlari bor aka, 3 ga 1,5 olsa qo'y boqaman deganlarga aka narxi 4 million 800 ming. Xo'p, 4 million 800 ming. Bunga aka 4 tadan yoshroq qo'zilar bo'lsa 8 tani sig'ursa kerak. Ha, yoshroq qo'zilar bo'lsa 8 ta ketaveradi. Katta qo'ylardan 3 ta 3 tadan 6 ta aka. Yerdan bo'yi oyog'i necha bo'ladi aka? 45 sm bo'ladi aka. 45 santimetrga o'rnagan, bag'i mana Bo'lsa 2 metrdan oshiq aka. tomli varianti 4 million 800 ming. 800 ming so'm. Tashqi holatda. Endi alohida qo'chqor boqaman deganlarga, hali urushadigan qo'chqorlar bo'ladi. Uni ajratsangiz ham urishi bo'ladi, aqosiz ham, baqosiz ham urishi. Shunaqalarga yaxshi variant aka. Yig'ma sochma qo'yxona. Xo'p, mana shundan zerikkanlarga. oxiri eshigi suvga joy tashlashgan ekan. Buni razmeri necha aka? Hop, 2.30 ga 1,5 metr, har bitta xonasi 75 santimetrdan bo'lib chiqilgan bo'ladi aka. 1 metrga 75 bo'ladi buni. 1,5 ga 75. Ha, 1,5 ga 75. Bitta qo'chqorga bemalol Joy bo'laveradi aka. O'rtasi olinadi buni. Ha, o'rtadan olib qo'ysa, hammasi bitta gala yuraveradi. Buni narxi necha pul aka? Narxi xudo xolasa 3 million 750 ming. 3 million 750. Ikki xonaligi. 2 xonaliklari bor aka. 2,5 million so'm chiqadi. Ikkita qo'chqorga 1,5 ga 1,5 aka. Atrofidagi yana bir tomoni qiyiqim material ishlatmagansiz bular aka. Yo'q, qiyiqimiz hammasi imkon qadar aka, butun narsa tushadi. Mabodo birorta joyda hali ular bo'lib qolishi mumkin. O'zinikini o'ziga. Bo'lmasa lekin atak bu hammasi hali butun laqtaylardan bo'lmagan mana aka tekis holatda turibdi. Xudo xolasa. Mana oxirida bittasida u yerda 5 ga 3 profilida bir dona bor ekan. Lekin qolgan joylari misol butun narsa ishlaydi aka. Hali 12 metrli, 10 metrli profillar keladi aka. Buni necha pul qilib beramiz aka? 2,5 million qilib beramiz aka. 200 dollar ekan. 200 dollar. 200 dollarga qilib beriladi. Xo'p, bu qanaqa ekan? Bular manulari bor aka kelgan. Xo'p, 2 xonalikda ikkitasi to'sig'i yo'g'idan aka. Hali mabodo to'sig'i yo'q. 3 ta qo'y 4 taga ham ketaveradi. Ha, 3 ta 4 taga ham ketaveradi. Yoshlar qo'zi bo'lsa, katta qo'ylardan 2 ta yashna atrofida ketaveradi aka. Yig'ilimi sochiladigan, endi 1,5, uzunasi 1,5 aka. Yig'ilib sochiladi 1,5 ga 1,5. 1,5 ga 1,5 aka. Narxi 2 million 200 ming so'm aka. Arzonroq. Tepasida o'zini taklab qo'ygan, o'zini razmerini aka. Ha, boshqa narsa. Boshqa narsa. Taklanganda o'sha tepadagi holatda bo'laveradi aka. Poytaxt tassasini. Xo'p, 3,5 metrligi bor aka, 7 ta, 6 ta qo'ylarga aka. Bularimizni narxi xudo xolasa, xo'p, 4 million 200 mingdan aka. Endi nima aytdim, u 3 metrli variant aka. Hozir tomlikni ko'rsatdik. O'shani tomsiz varianti. Bularimiz ham 4 million so'mga chiqyapti aka. 1,5 ga 3,5 ha bu. Ha, bunisi 1,5 ga 3, bunisi 3 metrga 1,5. 3 metrga 1,5. Ha. Bu narxi necha pul dedingiz? Bularimiz 4 million so'm, narigisi 4 million 200 ming so'm. Endi jodalarimiz bor aka, jodi so'ragan mabodo. Hozir rosa uje yostiga bag'iga o'tlarni o'rib, tomga bosadigan payt, o'sha paytlarda bemalol qo'llasa bo'laveradi aka. Konteyner mahsulotdan bo'lgan ekan ayoqlar. Ha, ayoqlari konteyner mahsulot aka, qo'l quruq tanlamaydi aka. Xudo xolasa, necha pul aka jodilarni? Bularimiz 650 mingdan aka. Kelishlarni aytib ko'rib olman. O'tkir ekan-ku. O'tkir aka, xudo xolasa. Xijolat qilmaydi aka. 650 ming so'mdan. 650 ming so'mdan aka. Endi arzonroq qo'yxona so'raganlarga aka 1 million 400 ming so'm aka. Xo'p, 1 million. Taklanmaydi, faqat aybi taklanmaydi. Bittadan maydada ulog'i bo'ladi konteynerda. Ana yoqda uloqlar bor-ku, hozir uloq ishlatmaysizmi deysiz-ku? O'sha uloqlar hammasi mashinga ishlangan. Ha. Hali u mashinga ishlatib turib, yana bitta qo'yxona yasab qo'ygan, kimgadir arzonroq chiqib qolsin. Yengilroq varianti, arzonroq variantda chiqarib. Bu ham bittadan ekan, ha? Ha, bu ham bittadan aka, ikkitadan emas aka. Lekin o'sha joyga mana qarang. Profil berib yuborilgan, o'sha joy ushlamasdi. Narigilardan mustahkam bo'lsa mustahkam, hali silab berib qo'ymagan. Ozgina sifatda farqi bor. Ha, sifatida farq qiladi. Bu razmeri necha aka? Bu 1.40 ga 1,5 aka. Narxi 1 million 400. 1 million 400 ming so'm. Endi alohida 5 xona qo'chqor boqaman deganlarga, yana 5 ta alohida variantidan ekan. Har bitta xonasi. Общий razmeri necha aka? Xo'p, 380 ga 1,5 aka. 380 ga 1,5. Xo'p, 5 xonaga ekan. 5 xonaga bo'lingan aka, narxi 6 million so'm chiqyapti mashq holat. 6 million so'm o'rtasi ajraydi. Hammasi ajraydi aka. Yig'ilib chachiladi, o'rtasi olinadi. Mana akalar, aloqaga chiqaverasizlar.
Bundan keyin nima bor aka? Kataylarimiz bor. To'q ketalarimiz bor aka, parranda ishqibozlariga aka, xudo xolasa aka. Hozir bag'iga Olibtalar chiqib ketdi, kataylar aka. ketgan aka, yangiliklardan aka. Mana yerda qatnasari bor. Axlatlar mashinaga tushsa, yig'ib choraqab yana aka, turtayishaveradi. Bu ichlariga aka qo'llarini qarang, plastmassa bor. To'g'lar ham oyog'imda yurganda oyoqlarini massaj qiladigandan, xudo xolasa aka. Komfort bo'lyapti, to'g'ri aka. Qo'ndoqlar joylari bor aka, ta'da tomlar falga aka. Tomlari bor. Suv qo'yadigan joylari, mana oxirchalarga qarang, kirib chiqadigan oxirlar qilingan ashyoga kirib. Bu yondagi nima aka? Yondagi aka tuxumxonasi aka. Ikkita tovuq tuqqani aka, ikkiga bo'lib berilgan, hali qiynalmaydi. Bu tashqari deganda ichiga kirib yurilmaydi. Ha, ochirtma-ochirtma tug'ishaveradi aka. Zo'r aka. Xudo xolasa. Buni razmeri nechi? Razmeri 1.90 ga 1.10 bo'ladi aka. Bu yig'ilib sochiladi aka. Taklanadigan variant. Narxi 2.800 ming. Shahar joyga hovli kichkina odamlarga zo'r ekan aka. Zo'r variant. Narxi nechi puldiz? Hop, 2.800 ming aka. Bu pastdagisi bor aka, kattarog'idan so'raganlarga aka. 2,5 metrga eni 1.10 bo'ladi. Bu ham yig'ilib sochiladigan variantda tuxumxonalari hamma yo'q qilingan, xudo xolasa aka. Ularimiz narxi 3,5 million so'm aka. Shuning uchun so'ng dastavkalari-chi aka? Dastavlarga kelishamiz aka. Yengilroq berasiz. Hay, telefon qilishingizni gaplashaveramiz aka. Mana prostoyrog'idan so'raganlarga arzonroqdan aka 1,5 ga 1 metrlik aka 1.200 minglik $100. $100. Faqat taklanmaydi aka bu. Shu turishi. Ha, yerga o'rnaydigan plastmassa bo'lmaydi tayyor. Tayragi bor aka, 2 metrga 1 metrligi bularimiz 1.400 mingdan. 1.400 mingdan. Bunisi aka? Xo'p, bularimiz 2 million so'mga qilinib, bu ham plastmassa polli qilinyapti. Aka bitta akamiz zakaz qilganlar, o'shanga qilib beryapmiz aka, xudo xolasa. Abdurohmon aka hozir qo'yxonani 1.400 ming so'mga ko'rsatdi-ku. Ha, $100 ham chiqib qoladimi orada? Biz obunachilarga. birortalari orada qilib beramiz. Aloqaga chiqishaversin. Xo'p, akalar qo'yxonalarni har xillardan ko'rsatdik. Videomizda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, rozi bo'lasizlar. Aka aloqaga chiqishaveradi, chiroyli qilib yetkazib berasiz. Sog' bo'linglar. Hamma so'raymiz.